Assalomu alaykum hammaga. Bugun video murojaat bilan chiqqanmiz. Chimroti masjidini oldida katta reyd bo'ldi, hatto militsiyalar keldi. Kimni soqoli bo'lsa, mashinani to'xtatib, masjid ichiga olib kirib, hammasini o'zgartirdi. Mana yo'q qilib, ana shu kirib ketgan soqoli bor ekan. Hamma kelgan hamma nomer beradi. Mashinaga soqolni o'rnatishni tashlasam bo'ladi. Tekshirib kirib. Mana kimni nomer, kimni kimga berishni. Ichkarida kirib chiqqanlar birga norozi bo'lganligi juda qattiq gapirib tashlashdi. Ya'ni bu deb o'ylaganman, 15 sutka qamaldi. Men so'radim, jurnalistning kasbini asosan bunda soqolni qo'yib bo'lmasdan so'rasam, hech qanday qonun o'tishmadi. Prosta soqolni o'zini o'zini nomini o'tirdi. 15 sutka qolishini bekordi. Deyishdi, unda hech kim kelmadi. Shu to'g'risida mana shu videoni ko'proq tarqatoramiz, mana shu odamlarga yetsa, kim nima deydi. Shu qonuniymi, qonuniy emasmi? Yo'q, gay akalar bekor qolib ketishdimi? Shunga shunaqa tadbir qilishyaptimi?